Assalomu alaykum. Hurmatli yurtdoshlar. Navba buni tunda. Navba ko'zsiz usta. Sen kaydi bu. Qani? Ha, Bunu tende kaydı var, rast madarı polo kaydı. Folokadi habbani qani buni? Hebbesi bay güzel. Qani bir habbandan ko'rsating. Görsen hep ben görsün. Bormi kadisi tinda qani? Kaydı. Ko'rsating qani yolg'ondan prezident o'tadi deb chilinka tortib urshlaqu. Niyet niyet. O'lik ketkiman shuni tinakada ekdim deng. Qani ayting. Bunu ilk kez gün tende kaydı bay güzel. Kadi bo'lsa deng. Kaydı bay güzel tende. Yo'q, ko'rsating, ko'rsating. Sizlar bir idoradan, tashkilotdan yarib, Yok kendim yanından. gandim yondan eng. Birovlarni mallakini kilinka tortib ursizlar. Kendim yanından. Prezident keladi deb undang. Qani shuni to'g'risini aytavering usta. Siz ham meningga odam, men ham sizningga odam. Shuni tiyinda vaj bormi? Usta, Onu tak. usta. Shuni tiyinda kadi tuxum bormi? Onu kendim kim oluyor? Qani mana bir habbanni ko'rsatib bilasizmi? Sen giren bak. Hang? Sen giren kaydı kim oluyor? Shuni topib ko'rsatib bilasizmi? Lazım yine toplarımız lazım yukarı gitti. Göker yasır. Ben alın. Ya, Yok, gerçek yok. Ey yo'q, ey bu ne kerak O'zbekiston bo'ldi ey. Yashillig'ingiz qani? Doğrusunu aytavering lan. Ben sizlarga ichim ushganini aytib turibman buni. Ha? Ama indi oturada kameranın dokun. Ha ishlaganda oladi lan. Buni yaxshi kadi tuxumi qani buni? Endi kilon kessam eksangiz ko'karaveradi usta. Jiyan kadi tuxumi qani? Ben bilimden ben kedi tuxumunu. Kadi ekdingmi? Ektin mi? Ektin mi? Ekdingmi? Aytakı. Oy taxir doğrusunu. Ya ben nereden bileyim ben ama bizim skinli. Kedi ektin. Yine toza Shavot yo'li, Urgan Shavot yo'li. Yine göz boyamachilik. Kilonka tortib qo'ydilar qurib prezident kelsa bo'ldi. Prezident ko'rib o'tsa bo'ldi. Odamlarni tomorqa yeri. Ana o yerni ekib tashladilar, xudo xohlasa otajon kadi sotadi, xoruz sotadi. Vang xoruz ekdingizlar lekin. Arkana sarvur. Ha, xoruz. Yine lekin bu yangi O'zbekiston yangicha usul. Kilonka tortishma prezident o'tadi, xudo xohlasa 2-3 kuna shuning uchun yana prezidentni ko'zini bo'yashmi, bu hokimlarni ko'zini bo'yashmi, prokuraturani ko'zini bo'yashmi bilmadim men lekin bu yanni. Hey? Aytgin emas, hang? Men bilmasam bu gap so'zlarni, ey. Yaxshi, sog'lik, salomatlik o'g'y. O, ana suv ministri yurtda unda, suv ministri. Suv ministri, bir qo'l ko'tarib bering. Ana suv ministri Mirab Hasanboy akam gatir ana. O, молодец. Ana zo'r lekin ish yuritish yaxshi, ajoyib hammasi. Законный O'zbekiston, yangi O'zbekiston, yangicha uslub, yangicha ekish. Bilamana ayarlar sende. Nechada dag'anda? Korkatın indi. Ha, usta, nasi xitoyskiy bilan ko'karib ketaveramiz, tuxum tashlamasangiz ham. Aha. Ha endi kilinka bu yonida ne? Yana qiziq ketdi-ku. Ha, o'tirchim bang. Ha, молодец ey, lekin zo'r kelib instruksiya olsangizlar bo'ladi ekan bu yerda yana. Shunda toza uslub, хитайский uslub dedi. Oraya kanaması koyup şimdi yurt. Ha ya.